Jasurni hech qachon unutmaymiz. O'g'dor, sani ham umring uzoq bo'lsin. Iloyim, keyingi yillarga, Xudo xohlasa, oyog'iga turib ketgin. Yugurib konsertlar bo'ladi. Xudo xohlasa, butun mana shu yerda yig'ilgan hamma muxlislar duodamiz, Xudo xohlasa. Agar bugun yoningizda do'stingiz bo'lsa yoki uyga borganda do'stingizni ko'rsangiz, Ummon guruhini nomidan, qolaversa o'zingizni nomingizdan bag'ringizga bosib qo'ying. Shuncha inson oldida, o'rtoq, masalan, bag'rimga bosmoqchiman. Umring uzoq bo'lsin. Yana bir kichik ma'lumot aytib o'tmoqchiman. Ummon guruhini deyarli 100% so'zini, musiqasini o'rtog'im yozgan, do'stim yozgan. Narsaga inonolmaysizlar. Xudo xohlasa, keyingi yillarga yugurib konsertlarga yuring, o'rtoq. Hammamiz duodamiz, Xudo xohlasa. Yana bir narsa, bu zalda bizani do'stlarimiz o'tirishibdi, qadrdonlarimiz o'tirishibdi. Ular ham sog' bo'lishsin. Yaxshi va yomon kunlarimizda doim yonimizda bo'lishdi. Guruh tarqalganda ham, guruh birlashganda ham har doim bizani qo'llab-quvvatlashdi. Yomonini bugun aytmadik. O'shaning uchun, manimcha, navbatdagi qo'shuv qaysi qo'shuvligini.